Assalamu alaykum Hazreti insanlar. Men Jahongir Muhammad. Ma'lumki, O'zbekiston rahbarining Saudiya Arabistoniga borib kelgandan keyin ijtimoiy tarmoqlarda, matbuotda, turli tuman chiqishlarda, televideniya, radioda hamma yoqda tunaligi xursandchilik kayfiyatidagi xabarlar ko'payib ketdi. Juda oshirib yuborishdi. Endi shunaqangi gapki, O'zbekiston rahbari mana shu Saudiyaga borib keldi-yu, mana endi uni o'zi ham mutlaq o'zgaradi, jamiyat ham mutlaq o'zgaradi, hamma yoq yaxshi bo'lib ketadi degan gaplar shu qarasangiz, endi to'g'ri odamlar har bir narsadan yaxshilik qidirishadi, umid qilishadi, bu oddiy hol. Ammo lekin maddohlik bu juda ham katta-katta olimlar, bu dindorlar, boshqalar endi ko'zga yosh olib hattoki gapirishyapti. Shu bizning mamlakat rahbari borganiga u eshiklar ochildi, bu eshiklar ochildi, nariga eshiklar ochildi. Demakki, bu odam o'sha bilmaydi boshqa mamlakatning rahbarlari qanday kutib olingani, ularga qaysi eshiklar ochilgani, ulardan bexabarda endi. Go'yoki faqat faqat O'zbekiston rahbariga ochilgan deb ko'ringan. Bu ham oddiy hol, chunki u odamni o'zini darajasi o'sha. O'shandan kelib chiqib gapiradi, vaholanki boshqa Markaziy Osiyo respublikasi rahbarlariga ham, boshqa musulmon dunyosi rahbarlariga ham bundan ham yaxshiroq munosabat qilinadi. Hattoki 1992-yilda Islom Karimov borganda eng katta hurmat unga ko'rsatilgan. Kaba poshgacha berilgan unga hadiya qilib. Ichkariga ham olib kirilgan, hamma shu haliga qirolni o'zi aytganki, mana shu Buxoro yurtidan keldi, falon falon deb butun ularni xarajatlarini hammasini o'zlari ko'taramiz biz deb e'lon qilishgan. O'shanda Islom Karimov u yerdagi o'zbeklar bilan uchrashdi. To'planib ular ham nima qilib haligi katta kayfiyat bilan kutib olishdi va Karimov ularga juda zo'r zo'r va'dalarni berdi. Kelasizlar, yurtni birgalikda ko'taramiz, birgalikda obod qilamiz dedi. Hatto ularga keyin pasport ham bermoqchi bo'ldi. Hammasiga pasport bermoqchi bo'ldi. Birdaniga nima bo'ldi? Nima qo'ydi? Qora bulut bosdi osmonni. Aynib qoldi bu kishi. Endi Saudiya bilan dastlabki munosabatlarda ular Saudiya tomoni birdaniga bostirib keldi-da haligi juda ko'p diniy olimlar kelib har yerlarda uchrashuvlar qilisha boshlashdi. 1 million Qur'on olib kelingan, uni quramiz, bu yerda buni quramiz, mana shunaqa bo'lib ketdi. Bu ham herhalde Karimov ma'muriyatini anchagina qo'rqitib qo'ydi. Keyin qolaversa o'zi umuman musulmonlar bilan teskari tushib qoldi. Karimov oldiniga musulmonlardan foydalanaman degan plani bor edi. Agar esingizda bo'lsa, Namanganga borganda Tohir yo'ldoshlar bilan uchrashgan paytda ularga aytganki, sizlar mana shu parlamentda ag'dar beringlar, men sizlarga davlat, islom davlati qurib beraman degan edi. Keyin Saudiyaga ham borganda ham har holda katta boyliklar, bir narsalarni nima qildi-da o'ziga planladi. Ammo lekin kelgandan keyin ko'p mishmishlar bo'lib ketdi. Go'yo Saudiyada musulmonlar, o'zbek musulmonlari yig'ilgan, gaplashgan, go'yo Sherali Jo'rayev prezident, mana mufti prezident bo'lishi kerak asli deb aytgan va hokazo bo'lib, hatto o'shanda hajga borganlar bir qanchasi ishidan ham ayrildi. Sherali Jo'rayev tuzi ham ancha uzoqqa surilib qo'yildi. Chunki juda bu gap alangalanib ketdi jamiyatda. Hamma yoqda shunaqa mish-mish-mish bo'lib ketdi-da. Haqiqat aytilmagan joyda mish-mishlar haligi o'zini ko'rsatadi-da. Xullas, keyinchalik bu vahobiylik, boshqa-boshqa oqimlar ham sabab bo'ldi. Hammasi bu umma musulmonlarga haligi teskari bo'lib oldi Karimov. Endi davomini har holda ko'pchilik biladi musulmonlarga munosabati qanday edi. Aynan Mirziyoyevga mana biz oldingi suhbatimizda aytdik, agar
haqiqatdan ham shu hajga borish, bu haj emas, umra. Umraga borish sizni qalbingizni yumshatsa. Chunki odamlar shunaqa deyapti-da, bu qalbni yumshatadi. U yerga borib ko'ziga yosh oldi. U yerga borib butun gunohlariga tavba qildi deb aytishyapti-da. Yani go'yoki odamlar hozir Mirziyoyevni oldingi gunohlarini ham kechirib yuborishgan bo'lishdi. Endi bilmadim, biz aslida katta jinoyatlar qilgan odamlar hajga borib turib oqlanib qoladigan bo'lsa, unda qonunlarda ham kerak bo'lmay qoladi. Demak, bundan keyin faqat o'sha jinoyatni qilib hajga borib bir haligi toza bo'lib keladi-da. Karifom aytgan, men sof bo'lib keldim, toza bo'lib keldim, qalbim toza bo'lib keldi, yangi odam bo'lib keldim, endi yangicha qarayman degan edan videolar ham turibdi. Xuddi shunday endi hozir Mirziyoyev ham shunaqangi deyishi mumkin. Ammo lekin biz aytgandik, kelgandan keyin qani bir ikkita bir hech bo'lmaganda bir ikkita savob ishlar qilsin. Mana Valijonni kalanibdi, ozod qilsin, shunga o'xshagan ishlar qilsin, yoki mana Abdumannob Ahadovni bekordan bekor qamab o'tiribdi, mana uni ozod qilsin. Shunaqangi bir odamiylik, insoniylik nuqtai nazaridan harakatlar qilsin degan bir istak bildirgandik. Endi har holda endi bu istaklarni eshitishga bu yerda Saudiyada qani vaqt, bularni eshitgan ham yo'q. Shuning uchun ham kela sola o'zini yana ko'rsatdi. Ko'rsatganda ham nimaga bu Ramat degan bosh vazirni o'rinbosariga o'rin berdi. Endi Ramatov bilasiz, katta-katta qurilishlarni, shularni hammasini boshqargan odam. Ama Toshkentda metro qurilishida odamlarni bosib qoldi. Tepasida o'shani ham Ramatov turgan edi. Keyin bu Sardoba bunaqa bo'lib ketdi. Buni ham asosiy quruvchisi, eng katta boshlig'i Ramatov edi. Shovvozsoy ochilib qoldi. Uni ham asosiy quruvchisi Ramatov. Xullas, O'zbekistondagi endi mana shu hatto Jizzaxda bino qulab ketib bir necha kishi o'ldimi yo'qmi, o'lgandan xabarim yo'q, lekin 6 qavatli bino qulab ketgandimi, katta voqea bo'ldi. Mana shu joy ko'p joylarda shunaqa voqealar bo'ldi. Va odamlar bugun O'zbekistonda bilishadiki, korrupsiya, O'zbekistondagi korrupsiyani jilovi bir 5 ta odamni qo'lda. Mana shu 5 ta odamdan ikkinchisi, daraja bo'yicha ikkinchisi Ramatov. Birinchisi Mirziyoyevni o'zi, ikkinchisi Ramatov. Bayaqi 5 ta jilov. Chunki Mirziyoyev ham agar istasa korrupsiyani 3 oyda yo'qotadi. Mutlaq yo'qotishi mumkin. Mutlaq. Agar istasa, mamlakatning rahbari istasa yo'qotadi. Lekin ming afsuski, u mana ko'ryapsiz, shu hajdan kechirasiz, yana haj deyapman, umradan qaytib darhol o'sha korrupsionerni mukofotladi. Hech bo'lmasa aytish mumkin deb buni ozgina bunday surib qo'yaylik, keyinchalik ham sekin imijimida beramiz, hozir boshqa ishlar qilaylik ham deyishim yo'q, ochiqdan ochiq. Hatto haligi boray sen xalqmi degandek nima qilib mana shunday nima qildi. O'zi umuman mana Mirziyoyev qarang, aytib keladiki, doim shu 27 yillik dahshatlarda hammayoq dabdala bo'lib ketgan deb aytadi, to'g'rimi? Lekin Karimovga baho bermaydi va shu ishlarni qilgan odamlarni hammasini atrofida to'plab o'tiribdi. Birortasi ketgan emas, hattoki o'sha jinoyatchilar hozir guruh-guruh bo'lib o'rtaga chiqishyapti, davra suhbatlari qilib, o'sha paytlarda eslab, voy bu ana buncha odamni qamatib yuborganmiz, ana buncha odamni urib dabdalasini chiqarganmiz, bir-biriga yedirtirganmiz, ana unday ana bunday deb jinoyatchilar bugun chiqib maqtanib o'tiribdi. Mana shunday bo'ldi. Karimov davrida odamlarni xonavayron qilgan odamlar bugun qahramonga aylanib qoldi.
Şu endi sizge, misal için, umrege barıp geliş. Umrege barış bu cinayetlerde buna kayın derselerdi yapmaydı. Umrege kaçan ki kalbiniz sakın bulgen paytta barası. Kaçan ki hem işlerde yakşılap koyup hem az cayda bulup ana ulardan arttırsanız bir derse ana şimdi barası. Benimçe vazifede bulup durup memleket rehberi bulup durup halktı sabıdan umrege barış misal için bu hiç kendi ahmiyetki gibi bu mesele gerek. Rahmetli babam aytardılar, babamın otaları Yusuf Hacı, Hacı Yusuf diyecekken şey aytardılar ki eşekte ketip otta kegenekenler de. Bu kandey buldu dedim söylesek babam aytardılar ki bunlar İran arkalı mı keçkeneken yine kaçıştı şimdi kaçıştı da böyle Türkmenistan, İran orkali şimdi keçken eken. Kaytıp gelişe etse, 3-4 kişi gelişe etken eken, karışsa bir adam ölü bir atıptı. Derhal o şehirden gür kavlap, adamı kumup, doğasını şimdi oku buluşsa, şimdi bitti ot kelip kalktı da. Haligi adamını otu yeken. Ülgen adamının otu. Şu otu minki gerekenler de. Aynı. Kırız, bu yerde enimin bir Ramzi imanı okuduruyorum ben. Mirziyayev'in eşekte var ot minip gelgen bulsa, kanı kelgüzde kuramız. Hazır indi bunlar ayeti yaptı. Bitti şartnamanı ura kılışı yaptı. O an bulsa bu gibi Şamol stansiyası. Şamol stansiyası masalası da deylik ki nima Saudi Arabistonu ekspert emas. Ularda uzayam 4-5 yıl buldu mu? Hala gini makılıp kurba alıştı. Yani şunu şu kadar uzlaştırıp kelip bizge kuraman dese demek ki kandını ursun eğer şuna hangi tecrübesi bulsa eğer. Eğer şu ot buladigen bulsa hani kuramız kelgüsü de bu ot kara ot mu? Ak ot mu? Mirziyevti kayrgeçe ol baradigen ot. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.